Assalomu alaykum aziz birodarlar. Sovuqlarda qiynalmasdan yaxshi yuribsizmi? Endi salqin kelib qoldi, mana ko'rib turibsiz, ob-havo sekin pastga tashlashni boshladi temperaturasi. Endi albatta qishga tayyorgarlik ko'rish kerak, qalliq va kurtkalarni topish kerak. Jemperlarni kiyish kerak. Gaz yo'q bo'lsa, o'tinlarni g'amlash kerak, ko'mir, yo'q mayda-chuyda ish qilib har kim topgan o'tinni qishga g'amlash kerak baribir. Chunki iloji yo'q. Qishda eng birinchi o'chirda issiq, keyin ovqat. Keyin bahor kelsa tamam bir gap bo'ladi. Matasida bugun ikkita yangilik bor. Bittasi yaxshi, bittasi yomon. Yaxshisi o'ta yaxshi xabar, odamni xursand qiladi. Yomoni, lekin haqiqatda yomon. Endi ikkalovga ham tayyor turish kerak. Chunki hayot o'zi shunaqa-da. G'am, tashvish, quvonch, baxt, hammasi aralash. Endi yaxshisi shundaki, esingizda bo'lsa, sal oldinroq bir oycha ilgarimi bitta video qilib chiqdim. Shaharda tualet masalasi. Tualet masalasi endi misol uchun shaharda bozorlarda bor, keyin albatta har birta kafelarni ichida bor, o'sha kelgan o'sha klient mijozlar uchun, xorandalar uchun. Xo'p, bu umumiy odamlar kirib foydalanadigan bozorlardan tashqari boshqa joylarda deyarli yo'q, kam. Bilmadim, muammo. Endi xush xabar shundan iboratki, agar bilganlar uchun, misol uchun eslatma, bilmaganlar uchun ma'lumot bu ham Toshkent metrosining birinchi liniyasi 1975 yilda ishga tushirilgan. Endi mana qarang, oradan pachti 50 yil o'tib. Endi o'sha bekatlarning ichida tualet qurilishi mana boshlanibdi. Bu yaxshi. Chunki mana shu metroga kirganingizda, misol uchun endi mana sovuq havo. Endi to'g'risini aytganda, jo bo'lmasa ani kichkinasi qistab qolishi mumkin. Shunda nima qilish kerak o'sha paytda endi uchida saqlab yurmaydi u zahar u, misol uchun chiqarish kerak uni, qatki chiqaradi. Bu qurilishga endi sabab bo'lgan bitta video chiqdi. Bitta amaki, endi ko'rgan bo'lsanglar, ko'rmagan bo'lsanglar mana eshitasizlar. Yoshi kattaroq kishi, endi yoshi deta 50 kilaga yaqinlashib qolgan kishi shundoq kuppa kunduzi metroning ichi birasiz tushgansizlar, yop-yorug' bo'ladi. Shunda o'sha chetlarga qo'yilgan to'sinni orqasiga o'tib belisali ko'rib turibdi. O'sha kimdir ko'rib buni videoga oldi. Shunda o'sha yerda chur qilib to'sib yubordi. Endi o'sha nima poyezd kelib qoldi o'sha momentda. Shunda poyezd kelib qoldi, shunda poyezdga chiqdi-da ketib yubordi. Endi poyezdni mashinisti ham ko'rgani yo'q uni metroning ichiga hammani ko'z oldida siyib yuborganini. Mana sabab mana shu. U metro xodimlari ko'rdi uni, boshliqlari ko'rdi, boshqasi. Yo'q, rostdan ham muammo-da, muammo. O'zim bir necha marta iltimos qilganman, mana shu metroda ishlaydigan, o'sha yerda turadigan, o'sha melisalardan, nazoratchilardan, bu tualetingizda yo'qmi? Bir kirib, bir yengillashib qolaylik, hojat chiqarib olaylik. Anaqa hozir poyezd kelishini kutib o'tiribmiz, hali qachon uyga yetib boramiz? Zarurat desam, yo'q, endi tualet bor, u odamlar uchun emas deydi. Kim odamlar uchun bo'lmasa, nima hayvonlar uchun? Kim uchun bo'lmasa, desam, yo'q, u shu yerda ishlaydiganlar uchun, biz uchun deydi. Qolganlar nima qiladi? Saqlab uygacha chidab boradimi? Yo'q, qolganlar ishlamasa o'sha nima qilish kerak emasmi? Kirsa bo'lmaydi. Endi alohida qurayotgan ekan. Mayli, bu yaxshi xabar. Qursin, ko'proq qursin. Shaharda ko'proq bo'lish kerak hojatxona. Ko'proq. Mana misol uchun ko'p eshitganman, mana videolarni ko'rganman. Koreyada deyarli har qadamda, Yaponiyada har qadamda mana shu bespilotni tualetlar bor ekan. Bu qistab qoldimi? Shunda kirasiz. Siz bajarasiz, chiqib ketaverasiz. Bo'ldi, muammo yo'q. Bu pulli bo'lsa ham tashkil qilib qo'yish kerak. Mana endi tashkil qilish boshlanibdi. Bu yaxshi xabar. Navoda endi hali ishga tushgani yo'q, endi qurishni boshladi hali endi.
ishga tushib qolar endi. Endi bitta nima deydi ani odamni o'yga toldiradigan bitta xabar kuni kecha mana Telegram kanallarda chiqdi. Qashqadaryoda adashmasam Shahrisabzda 28 yoshli ayol prosta tomog'i og'rib doktorga kirib bir necha soatdan keyin o'ligi chiqdi. Nimaga? Prosta tomog'i og'rib borgan. Endi nimaga degan savol tabiiy. Nimaga o'sha doktor tekshirgan doktor chala savodligidan, ilmi yo'qligidan, beparosatligidan, bepahmligidan bechara bitta odam o'lib ketdi. 28 yosh, nima yosh? Bu bir navqiron bir yosh. 28 yoshli ayol, bola chaqasi bordir becharaning. Baba oilasi bor, yaqinlari bor. Mana endi turli xil bahonalarni qalashtiradi. Mundoq edi, mundoq bo'ldi. Nima qilgan? Ikkita ukol qilgan. Hozir otlari esimda qolmadi. Xullas u ukolni odamga qilishdan oldin proba deydi. Mana azgin juda kam miqdordagisini qilib ko'radi. Agar o'sha reaksiya berib yuborib, bir qanaqadir odam o'zini yomon his qilsa, u o'shandan voz kechadi, boshqa bir muolaja tavsiya qiladi. Bular shunday quyib bir-biriga qo'shib aralashtirib davay deb turib qani hozir bitta ukol qilamiz tuzalib ketasizlar deb qarset qizib urib uni miqdori bor uni nimasi bor o'sha yomon ta'sir qilgan tili ichiga ketib qolgan deb yozgan и o'ldi hech narsa qilolmagan qutqarib olib qololmagan soppa sog'lom odammi endi yo'q deb bilaman bu xususiy klinika endi bular bilganicha xohlagan odamini ishga olsa qanaqa qilib o'qigan qayerda o'qigan u kim noma'lum endi xulosa chiqarish mumkin shunchalik bilimsiz shunchalik befarosatligidan tomog'i og'rib borgan bechora odamni o'ldirishdi hurmatlarda albatta doktorga borgandan keyin endi bilmadim shu tekshirish kerakmi misol uchun qani diploming qanaqa qayerda o'qigansan kerak bo'lsa tekshirish ham kerakda o'lib ketaverish kerakmi misol uchun bitta tomog'i og'rigandi qo'lingdan keladimi yo'qmi agar menga bir narsa bo'lsa javob berasanmi deb javob beradiham ikki enlik xat yozdirib olish kerakmi endi nima deb endi buni qanaqa tashkil qilish kerak ishonch qolmaydi bunaqa bo'lgandan keyin odamlar doktorlardan ham cho'chib qoladi keyin yana bitta narsa bor hurmatlarizda bizani o'zimizni mentalitetimizda shu bir narsaga сразу yugurib doktorga borish o'sha sal bosh og'rib qolsa ham doktor mani boshim og'riyapti deb yugurib borib tomog'i og'rib qolsa ham shartta men tomog'im og'riyapti yo'talyapman nimagadirda mani tomog'iga bir narsa tiqqizib mani qichishib odam tomog'ini bir nima qiladiyu deydiyu shunga ham endi yugurib borib u o'rta asrlarda ham odamlarni tomog'i og'rigan o'sha o'rta asrlarda ham odamlarni ichi ketib qolgan boshqa bo'lgan shu kasalliklar o'sha paytda ham bo'lgan buni hammasini ibn sino aniqlab misol uchun nimasini diagnozini qo'ygan o'sha davolagan qanaqadir bir ximikatlarni shpritsga tiqib kutiga tiqib jo'natmagan u shu tabiiy giyohlar bilan shu nimalar bilan davolaganku davolagan tomog'i og'rigan odam ham o'lib ketavermagan o'rta asrda endi doktorlar ham nima doktorlar aptekaga yopishib olgan odamlar ham aptekaga yopishib olgan borib shuni tekshirishingiz bilan hozir men sizga bitta dori yozib beray deydi birvaro qilib dorini yozadi odamlar ham borib endi dori olib ichmasam bo'lmaydi endi bo'lmasa o'lib bo'lib qolaman yo kasalim cho'zilib ketadi bir kitob ko'rlar o'sha doktorlarga aytaman o'sha ibn sino kitoblarini o'qib shu tabiiy giyohlardan ham bir foydalanib ko'rsanglar bo'lmaydimi yo'q o'qimaysizlar hafsala qilmaysizlar shuni ukolni tiqib bo'ldi pulni olish kerak bilim ishlatsanglar bo'lmaydi hurmatlasizlar ilmli kishilar ilmli doktorlar ko'paysin endi baribir har bitta doktorga borganda albatta ehtiyot bo'lasiz kimdir nazorat qilmasa odamlar o'zini o'zi ehtiyot qilmasa bu doktorlar o'ldirib yuboraveradi hurmatlasizlar albatta bu gaplarni kimdir gapirish kerakku kimdir gapirish kerak kimdir xulosa qilish kerak
İlahım, hammaga sog'lik, omonlik, omonlikni ko'rishguncha.